yangi ish faoliyatining boshlanishi. Husna avvallari kiyim-kechak savdosi bilan shug'ullanardi. Biroq o'qishdan mahrum etilgach, tijoratni to'xtatib, bu ishni boshladi. Men 8 oy avval bu ish joyini ochdim. Undan maqsad ishsiz va uysiz ayollar, shuningdek o'qishdan man qilingan talabalarni ish bilan ta'minlash edi. Chunki maktabdan mahrum bo'lgan qizlarni ish bilan ta'minlash kerak. Hozir biz bilan 30 nafar qiz va ayol ishlaydi. Uning ishchilarining aksariyati oliy o'quv yurti talabalari yoki maktab o'quvchilari. Bu ish joyi bizga umid bag'ishlaydi va biz bu yerda bandmiz. Hozirgi sharoitda nafaqat oliy bilim yurt talabalari, balki o'qituvchilar ham shu kabi ishlarni bajarishga majbur bo'lishgan. Bundan avval mexaniki institutda o'qituvchi edim. Ishdan xalos bo'lganimda biroz ish topishni o'yladim. Guldozlikni bilardim. Shu ishni boshladim. Ham vaqtim yaxshi o'tadi va ham oila iqtisodiga yordam bersam. Ammo muammo shundaki, biz tayyorlayotgan narsalar sotilmaydi va bozori zaif. Agar sotilsa, men bu kasbni boshqalarga ham o'rgatib yordam berishim mumkin. Afg'oniston san'at o'tog'ining ma'lumotlariga ko'ra, hozirga qadar qancha bu kabi markazlar ochilgani aniq emas. Biroq ayollar va qizlar muayyan ishlar va o'qishdan mahrum etilganidan keyin ba'zilari bu kabi ishlarni boshlashgan. Tolibon qudratga kelmasdan avval Afg'onistonda davlat xizmatchilarining qariyb 27%ini ayollar tashkil qilardi. Hozir ularning aksariyati ish joylaridan bo'shatilgan. Ayrimlar ayollarga tadbirkorlik va sanoat tirikchilik qilishning yagona yo'li bo'lib qolganini aytmoqda.